Assalom do'stlar, ushbu video orqali 9 muchalda tug'ilgan erkaklar yoki bo'lmasam ayollar xarakterlari haqida qiziqarli ma'lumotlar bilan tanishib olishingiz mumkin. 9 muchalda tug'ilgan odamlar jasorat va o'zlarini qurbon qilish qobiliyatlari bilan ajralib turadi. Ular halol va vijdonli, sevadigan, hurmat qiladigan insonlar qatoriga kiradi. Bu muchaldagilarning fe'l-atvori chinakam xarakterga ega. Bu ularning do'stlari va qarindoshlariga yaxshi ma'lum. Jasorat va yordam ruhining nozikligi va haddan tashqari ehtiyotkorlik 9 muchaldagilarning tabiatning aniq xususiyatlari hisoblanadi. 9 muchaldagilar aqlli bo'lib, lekin ayyorlik, yolg'ondan, ikkiyuzlamachilikdan va xushomadgo'ylikdan himoyasiz bo'lishadi. U o'ziga va boshqalarga nisbatan qat'iy va talabchan bo'lib, kamdan-kam hollarda har qanday murosaga keladi. 9 muchaldagilar juda sodda bo'lib, unga aytilgan narsalarga ishonadi va har doim o'z so'zlarini ishonchli dalillar bilan mustahkamlaydi. 9 muchalda tug'ilgan erkaklar. Mazkur muchalda tug'ilgan erkaklar quvnoq, haqiqatparvar, do'stlashuvchan, murosa qiluvchi bo'ladi. Ular sayohat qilishni yoqtiradilar. Xorijiy tillarni ham tez o'zlashtirish qobiliyatiga ega. Pul ishlab topish ular uchun cho't emas, ammo katta yutuqqa intilib, boridan ayrilib qolishlar ham ehtimoldan xoli bo'lmaydi. Hayotda boshqa qarindoshlardan ko'ra omadli hisoblanishadi. Mazkur muchal yilda tug'ilganlar mart, sodda, tinchliksevar, odob-axloqni rioya etadigan, xushmuomala bo'ladilar va halovatni, to'kin hayot kechirishni yoqtiradilar. 9 muchaldagilar jamiyatda umum qabul qilingan axloqiy normalarga qat'iy bo'ysunib yashashni yoqtiradi. Ular o'z zamondoshlari o'rtasida juda ham mashhur bo'lib, oila qurishga qadar ko'p sevgi sarguzashtlarini boshlaridan kechiradi. Oila qurishi bilan o'z juftiga bir umr vafodor bo'lib qoladi. 9 muchal yilda tug'ilgan ayollar yoki bo'lmasam qizlar. Ajoyib uy bekalari va pazandadirlar. Ushbu muchal yilda tug'ilgan umr yo'ldoshingiz sizni chindan ham sevsa, hech qachon gap qaytarmaydi. Odatda 9 yilda tug'ilganlar moddiy jihatdan ta'minlangan bo'ladi. O'zi va oilasi uchun zarur bo'lgan barcha narsalarga tayyor. Ularning ishtahalari ham yaxshi rivojlangan. Mazkur muchal yilda tug'ilganlarni ko'pchilik yoqtiradi. O'z suhbatdoshi bilan tortishmaydi, uning fikrini hurmat qiladi va qarshi fikr aytmaydi. Uning fikrini ma'qullaydi. Videomiz nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, 9 muchaldagilar o'zlarining kamtarona laykini ayamaydi. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.